Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Big Size Kids kanalida ham deyman, aliman. Bugun 1 tiyin pul sarflamasdan oyiga YouTube'da 500 dollar topish haqida gaplashamiz. Faqat ayrim narsalarga e'tibor beringlar, ya'ni internetdan hozirgi kunda yosh bolalar juda ko'p foydalanyapti. Buni juda ham yaxshi bilasizlar. Shuning uchun tayyorlatgan materiallaringa diqqatliroq bo'linglar. Bular uchun rost, yolg'onda qisqasi farqi yo'q. Bular uchun kattalar gapirgan hamma narsa rost. İ rasvon narsalarda unchalik farqiga borishmaydi. Shuning uchun tayyorlatgan materiallaringa e'tiborliroq bo'linglar. Allohga shukr, mana kontentimda yolg'on ishlatilmaydi umuman. Nasib qilsa bundan keyin ham shunday bo'ladi. Bir so'z bilan aytmoqchi bo'lganimki, internetni toza tutaylik, bu o'zimiz uchun kerak, yoshlardan unga erta buzilib ketmaslik uchun. Bekor o'sha farzandimni qo'limga olmagan edim. Qisqasi, internetni toza tutaylik, kontentni kerak bo'lsa behayo narsalardan tozalaylik degan ma'noda aytdim. Qolgan xulosani o'zlaringiz chiqarib olasizlar. Nasib qilsa keyingi videoda bu videolarga qilgan munosabatlaringizga qarab ba'zi bir narsalarga to'xtalib o'tmoqchiman. Ya'ni bir kechada 54,5 ming dollar topayotganlar bor. Rossiyada hisoblaytirgan bo'lsak 4 million rubldan oshiq. O'zbek puliga hisoblaytirgan bo'lsak 569 734 million so'm ekan. Bir kechada shunaqa topayotganlar bor. Ular bilan tanish to'xlaganlar. Qisqasi o'z munosabatlaringizni kommentda qoldiringlar. Like qisqasi bildirasizlar o'zlaring. Bu narsalarni o'rganishlaringiz mumkin. Albatta, afsuski tez o'rganolmaysizlar, lekin asta-sekin o'rganishlaringiz mumkin. Nasibda inshaalloh keyingi videolarda bu mavzuga to'xtalamiz. Endi o'zimiz asosiy mavzumizga kelayotgan bo'lsak, 1 tiyin pul tuqmasdan dedim. Albatta, smartfon va megabaytni hisobga olmadim bu yerda. Kompyuteringiz bo'lsa, ham yaxshi, 80% ga yengillashadi. Albatta, bundan yuqori darajaga erishsam, pastroq natijaga erishsam o'zingizning qo'lingizda. Men shunchaki minimal narsani o'yapman. Misol uchun, keyin birinchidan boshlaylik, bu yangiliklar haqidagi kanal. Yangiliklar haqida kanal qilish qiyin emas. Shunchaki Google profil ochib, qisqasi YouTube'ga video joylashtirishni boshlaysiz, yangiliklarda o'sha boshqa kanallar qaytdan olsa, o'sha yerdan olasiz. Ya'ni Kunuzdan olishingiz mumkin, yoki Qalampiruzdan olishingiz mumkin. Ria Novosti bor, qisqasi yangiliklar kanali ko'p. O'sha yerda qisqasi bemalol yangiliklarni olib, o'qib shunchaki 3-4 rasm qo'yasiz, telefoningizda bu qiyin emas, o'qib turib bemalol kanalingizga qo'yishingiz mumkin. Yangiliklar kanalida men 3 kun oldin qo'yilgan yangiliklarni ko'rdim, shu videoni qilishdan oldin bir kirib tekshirib chiqdim. Eng kam ko'rilgan video 150 ming prosmotr bo'lgan ekan. 3 kun oldin qo'yilgan video. Boshqalari bor 550 ming ortiq prosmotr, 500 ming ortiq prosmotr bo'lgan, ba'zilarini nasib qilsa screenshotlarda qo'yib ketaman. Ya'ni demoqchi bo'lganim, men o'sha 550 mingni ham olmadim, 500 mingni ham olmadim, 150 mingni ham olmadimda 50 ming prosmotrda hisobidan olyapman bu videoni. Lekin o'sha 50 minglik prosmotrli videodan agar haftasiga 3 ta qilsangiz, bir oyga spokoyno 1200 dollar ishlashingiz mumkin ekan. Siraz yerishmaysizmi? Asta-sekin chiqib olasiz demoqchiman. Mana misol uchun 1000 ta prosmotrga kanalni turiga qarab YouTube o'sha detski kontentmi, yumorli kontentmi, yumorli o'sha kontentlar pastroq yuradi, biznes kontentlar yuqori yuradi. Qisqasi shularga qarab 50 sentdan 5 dollargacha pul to'laydi. Anglizichni bo'lib turgan bo'lsa 5 barobar ko'p to'laydi, ya'ni kamida 5 dollar olasiz. Buni nima uchun aytayapman? Agar shu yuqoridagi narsalarda boshqa tilda ingliz tilida qilay turgan bo'lsa, demak daromadingiz 5 martaga ko'payar ekan. Hammasi o'zingizning qo'lingizda ekan. Hisob kitoblarda bu yerda ham nasib qilsa qo'yib ketaman. Maksimalni tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Demak, yangiliklar shunchaki Qalampir kunuzga kirasiz, bu yerda sizga xuddi go'yo tayyorlab qo'ygandek, shunchaki telefoningizda diktofonni yoqasiz, smartfoningizda o'sha yozib qo'ygan tayyor maqolalarni o'qiysizda, yangiliklar haqidagi maqolalarni. Keyin bemalol rasmni qo'yib chiqishingiz mumkin. Yoki misol uchun Telegramda shunaqangi gruppalarga a'zo bo'lib, kanallarga a'zo bo'lib olishingiz mumkin. Xohlasangiz Rossiya yangiliklarini olib boring, xohlasangiz O'zbekistonnikini inglizcha qilib dunyoga yoying yoki Amerika yangiliklarini o'sha Amerikaning o'zida olib borishlaring mumkin. Amerikaga borish shart emas. Bunga hali yana to'xtalamiz bu mavzuga. Demak, birinchisi o'sha yangiliklar mavzusi ekan. Keyingi kategoriyamiz bu mol-mulk savdosi. Bu mol-mulk savdosi bilan shug'ullanishingiz sizning qo'lingizda katta pul bo'lishi shart emas. Yuqorida aytib o'tgandek, misollarda hammasi bittasidan tashqari bizlojeniya, ya'ni pul tiqishingiz shart emas. Mol-mulk savdosida oddiygina shunchaki OLX'ga kirasiz, o'sha yerda qisqasi sotilayotgan uylar va hokazolar bor. O'sha yerda e'lonlarni olib, rasmlarni tayyor yuqorida aytganimdek, bu ham go'yoki siz qilish uchun tayyorlab qo'yishganda, shunchaki o'sha rasmlarni olasizda, uyni narxini qo'yasizda, o'zingiz fikrlaringizni bildirib, shunchadan sotilyapti ekan deysizda, qisqasi bitta chiroyli videorolikcha qilasizda qo'yasiz. Masalan, 10 ta uyni qo'yishingiz mumkin. Mashina farqlari bor deb. Bundan sizga nima foyda bor? Birinchi kategoriyasi ya'ni o'sha kamaz rivojlantirib olayotgan bo'lsangiz,
albatta siz raziga kelishmaysiz. Obdan oldingda aytgan natijalarimga, bundan keyingi aytayotganlarimga, bu o'zingizga qadamingizga bog'liq. 2 oyda lekin qilib olishingiz mumkin shu narsani. Bir oyda ham qilib olishingiz mumkin, agar yaxshilab harakat qilsangiz. Xo'p, agar qo'yib borayotgan bo'lsangiz, uy savdosiga oid narsalarni, bu o'z sizning qiziqishingizga bog'liq. Qanaqa yo'nalishda ishlashingiz Olex bilan, o'sha mol-mulk savdosi dedim. Qo'yganingizdan keyin o'sha keyinchalik nafaqat YouTube'da monetizatsiyadan pul ishlaysiz, balki o'sha uyini sotmoqchi bo'lgan odamlardan sizga murojaat qilib turgan bo'lsa, bemalol ulardan ham pul olib, qisqasi ikkita tomonlama daromad qilishingiz mumkin. Bu bilan cheklanib qolmasdan keyinchalik boshqa narsalarga ham qisqasi aralashishingiz mumkin. Faqat alohida kanal qilishni tavsiya qilardim. Har holda bitta yo'nalishga ketayotgan kanallarda qisqasi auditoriya o'sha administrator nima qo'yishini juda yaxshi bilishadi i e'tiborliroq bo'lishadi. 10 ta mavzu, masalan, uy savdosi deb kanal ochib turib, yaqa tovuq va hokazolarni tiqib tashlash kerak emas. Bir ikkita shunaqa kanallarni ko'rdim. Bu albatta salbiy ta'sir qiladi. Endi o'zimning kontentimdan shunga misol bo'ladi deyish mumkin. Mening kontentimda endi qanday tovuqlar yo'q, qisqasi obrazovaniya ham bor. Obrazovaniya juda keng yoyilib ketgan. Qisqasi tavsiyam shu edi. Buning uchun hech qayerga borib video olishingiz va hokazo shart emas, shunchaki oddiygina Olexdan olasiz ekan. Aytayotganlarim hammasi deyarli bir xil. Uydan chiqishingiz shart emas. Keyingi kategoriyamiz xayriyasi. Xayriya haqida, ya'ni o'sha bizda boshqacharoq tashkillashtirishingiz mumkin, chet elda bilsalaring. O'sha sharoit og'irib qolgan diddomlarga yoki ko'chada qolib ketgan diddom deban o'sha diddom ham i dom starikov o'sha qariyalar uyiga ham misol uchun qiynalib qolgan sharoit og'irki o'zi yashay yolg'iz yashay turgan kampirlarga ham qisqasi yordam berishadi, ruslar bilasizlar. Yoki o'sha ko'chada qolib ketgan bomjlarga ham hayotini qaytadan yo'lga qo'yishga yordam beradigan kanal bordi 2004-yillarda. Hozir bormi yo'qmi bilmayman. Adashmasam hozir bomj TV degani bor ekan. Eng kam prosmotrli videosi uni ham 4 kun oldin qo'ygan videosi 50 nechi ming prosmotr bo'libdi. Bunda ham xuddi shunday prosmotrni aniqlash uchun bu yerda keltiraman dedim. O'sha 50 ming prosmotrli video qilib turgan bo'lsangiz, 50 ming prosmotr 100 dollar degani minimal kan olsak, ya'ni 50 sentdan 5 dollargacha to'laydi dedim. Keyin o'rtachasi 2 dollar deb olib turgan bo'lsak, 50 ming ta prosmotringizni 1000 ga bo'lasiz. Ya'ni 1000 ta prosmotr uchun shuning uchun keyin chiqqan 50 da, masalan, kanalni 2 dollar deb hisoblasangiz, 2 dollar deysiz, biznes kanallar bo'layotgan bo'lsa 5 dollar. Qisqasi keyin o'sha 1000 ga bo'lganingizdan keyin chiqqan sonni o'sha umumiy summani ko'paytirasiz. Men 2 dollar dedim, 2 dollar ko'paytirsangiz, demak 100 dollar bo'lar ekan bitta videodan. Haftasiga 3 ta video qo'ysangiz, bir haftada 300 dollar pul ishlashingiz mumkin. Bir oyda 1200 dollar ishlashingiz mumkin. Bu albatta o'zingizning qo'lingizda. Keyingisi bomjlar haqida yana ozroq to'xtalmoqchi. Hayotini yo'lga qo'yishga qisqasi yordam berasizgan xayriya kanal deyishimiz mumkin. Bunga to'g'ri yagona mana shunga vlajniya qilishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni biroz plus ketadi. Ikkinchilik bu yerda men aytayotganim endi chet elda shunaqa. Bizda lekin o'sha uysizlar bor, uyda sharoiti og'irlar bor, qishda sovuqda qiynalib turganlar. Biroq bir narsa qurishi kichikroq, sharoitini yaxshilashga yordam berishingiz mumkin. Qisqasi shunaqa qilib, asta-sekin yordam berib, keyinchalik o'sha sharoiti og'irlarga kanalingiz podpischilaringiz yordam beradigan bo'lsa, pulini to'la-to'la yetkazib beradigan bo'lsangiz, ham kanalingiz auditoriyasizga ishonadi. Ya'ni masalan, shu mana shuncha pulni mana beryapman shunga deb turgan bo'lsangiz, ya'ni bu yerda ayrim iflos blogerlar ko'payib ketibdi. Kimlarga tegsa uzrub, birovni falonchi qiynalib qoldi der ekanda, pulni yig'ib olib o'zining cho'ntagiga urib yuboray turgan isqirtlar ham ko'payib ketibdi. Va albatta salbiy holat, harom baribir chiqib ketadi. Aytmoqchi bo'lganim, qisqasi shunaqa holat. Xayriya kanali qisqalaring ham juda yaxshi bo'lar ekan. Bu albatta ba'zi bir narsalar minnat qilib video qilib qo'yadimi deb turgan bo'lsa, bunga oldindan javob berish shu bo'lsin, yoki tushuntirib bermoqchi bo'lganim, bu minnat qilishga o'zini yaxshi qilib ko'rsatish uchun emas birovga. Oddiysi, avvallari bilsalaring, avtobusga chiqib turgan bo'lsak, biz yoshligimizda yosh kattalar chiqib qolsa, biz o'tirgan bo'lsak, joy bo'lsa ham o'rnimizdan turib joy beradi. Lekin hozir 3 sinf, 2 sinf o'quvchilari qari keksalarni ko'rsa ham o'rnidan turmaydi. Quloqda naushnikcha o'tirib olib turganlar ko'payib ketgan. Bu o'sha bizdan keyingi avlodga yuqorida aytib o'tganimdek, yaxshi narsalarni yetkazib berish. Albatta, biz qilgan yaxshiliklarimiz ham, yomonlarimiz ham o'zimizga qaytadi. O'sha Alloh taolo eng yaqin kishilarga qaytaraman degandek. Demoqchi bo'lganim, yaxshilikni biz yetkazib berayotgan bo'lsak, bu albatta yaxshi. Bunaqa kanaldan prosmotr juda zo'r bo'ladi. Men aytgan darajada ham ancha yuqori bo'ladi aslida. Daromadlari bir necha yo'nalishlarda bo'ladi. Faqat siz o'zingiz monetizatsiyangiz ham yaxshiroq pul qilishingiz mumkin. Kanalingiz podpischilar jo'natayotganlarda i bu narsa shunday narsaki, kelajakda farzandlaringiz ham sizning qilgan ishlaringiz bilan faxrlanishi mumkin.
Ya'ni shunaqa kontentlar qiling dedim boshman, men aytmaganlarim juda ko'p. Farzandingizdan faxrlana olsin kelajakda. Kiyim sochim ba'zi bir isqirtlar qilay turgan yo'nalishda davom etay turgan bo'lsangiz, ertaga farzandingizni biron bir noto'g'ri yo'ldan qaytarmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz ham bir vaqtlar pul uchun shunaqa ishlar qilgan ekansiz ko'rsa, hech narsa qilolmaysiz ham i boshqalarni anaqa isqirt videolar qilib turib, zinosiga noto'g'ri yo'l kirib qo'yishga sabab bo'lay turgan bo'lsangiz, Alloh taolo albatta farzandingizga qaytaradi. Shu narsalarda hisob-kitob qilib qo'ymoqchi edim. Ya'ni bilsalaring o'sha qaynata kelinga o'xshash iflos mavzular deb chiqib turganlar bor. Unaqangilarda tipi maydalash kerak. Kelajakda umuman o'ylamaydi shekilli bular. I mana shu yerda yana bir narsani aytib ketmoqchi edim. Yangiliklar kanalida yolg'on kanal qilmang. Bu birinchi kategoriyamiz edi. Ya'ni buni unutib qo'ygan uchun takrorlayapman. Hech qaysi bir yo'lda hammasi mana shu aytayotganlar hammasi bir xil. Ya'ni biz YouTube'ga kirganimiz bilamiz, bir yaxshi xabar haqida yozadi, lekin video kirsangiz butkul boshqa narsa bo'ladi. Yoki prezident rasmini qo'yib qo'yadi, yaqa kirsangiz vafshi boshqa narsalar bo'ladi. Umuman mavzuga aloqasi yo'q boshqa yangiliklarni qo'ygan bo'ladi-da. Prosmotr to'plash maqsad. O'sha qaynata kelin masalasida ham aslida boshqa narsalar bo'ladi yo'qda. Demoqchi bo'lganim unaqangi kanallarda auditoriya ko'p turmaydi. Misol uchun siz 15 minutlik video qilayotgan bo'lsangiz, ichiga bo'lmaganda 3 ta reklama tiqishingiz mumkin. Misol uchun. Siz unaqangi reklama, unaqangi yo'nalishda qilganingiz ekan, uni sizni podpischilar siz doim yolg'on qilishingiz bilgandan keyin videongizni 1 minut ham ko'rmaydi. Ya'ni bu degani, shuncha qilgan mehnatingiz bir tiyin, videongizni hech kim ko'rmaydi. Reklamalaringiz ko'rmagan ekan, monetizatsiyadan pul ishlay olmaysiz demoqchiman. Yolg'on qilmasdan to'g'ri bor xabarni yaxshi qilib yetkazib bera olay turgan bo'lsangiz, demak videolaringiz oxirigacha ko'riladi i reklamalardan pul ishlaysiz. YouTube'da ham o'rtacha sizni videolaringizni ko'rayotganda bular necha minutgacha ko'rayotganligi haqida sizni o'zingizga ham atchot chiqadi. Shu narsalar hisob-kitob qilib qo'yinglar. Keyingi kategoriyamiz mashinalarni fosh qilish ekan. Sharmanda qilish deyishimiz ham mumkin. Adin Expert o'sha sport stavkalarini yoki masalan kazinolarni. Qarangki, qimmat oqibatlari biz xalqimiz juda yaxshi biladi, lekin nomini kazino qilib o'zgartirib qo'ydi, o'sha ko'pchilik qiziqib ketibdi. Yoki sport stavkalari. Bu haqda qisqasi shunaqa narsalar haqida yaxshilab tushuntirib berishlaringiz mumkin, masalan, o'sha domlalarimiz aytishadi. Sulaymon alayhissalom davridagi devlarning ahvolini, agar ular bilganda Sulaymon alayhissalomni o'lganini bilardida, kelajakni bilganda. Shuncha qiynalib Sulaymon o'lgandan keyin ham ancha vaqt ishlamasdi deydi. Ya'ni hech kim o'zining kelajagini bilmaydi. Endi men hozir bu yerda batafsil to'xtalmoqchiman, video cho'zilib ketadi bo'lmasa. Qisqacharoq qilib aytayotgan bo'lsam, Alloh taolodan boshqa hech kim kelajakni bilmaydi. Shuning uchun bunaqangi sannitini proyektlarga kirmanglar. Undan ko'ra o'zlaringni kallalaringga sarflay turgan bo'lsalaring, eng yaxshi investitsiya kallaga demoqchiman. Kanalda hali nasib qilsa shunga o'xshash temalarga to'xtalamiz. Ya'ni pul ishlashga oid narsalarga bashorat qilish emas, shunchaki aqlingizga suyanib ish qilayotgan narsalarga demoqchiman. Demak, navbatdagi video kategoriyamiz o'sha mashinalarni fosh qilish ekan. Har xil aldovchi mashinalarni turini nazarda tutib, masalan, shu chetda yura turgan bo'lsangiz, har xil telefonga kelgan SMS'lar bor. Siz mashina yutib oldingiz, siz falon yutib oldingiz, siz mana shunaqa yutib olishingiz mumkin. Hozir juda ko'payib ketdi mana shunaqa SMS'lar. Shu narsalardan foydalanishlar mumkin. Yana misol uchun, anavi bor, oldin diniy qilishadi, hozir Uzmobile'da tug'ilgan kuni 20 ta odamga jo'natsangiz, sizga shuncha gigabayt beriladi. Men buni oldin Rossiyada ko'rdim, 2004-yil, keyin 2007-yil Turkiyada ko'rdim, endi o'zimizga ham shu narsalar yetib ketdi. Bu yolg'onlarni qisqasi fosh qilishlari mumkin. Endi arzimagan narsa boshqa yolg'onlarni o'tib, shuncha kazinolarda har xil shunga o'xshash sistemalarni doim yoritib borsalang, maqtay turganlarni yolg'onni ochib boray turgan bo'lsangiz, prosmotrlaring juda zo'r bo'ladi. Ham sizlarga foyda, ham xalqqa foyda demoqchiman. Maqsad asosiy o'sha xalqqa ham o'zingizga foyda keltirish. Keyin kun sitatasi mashhurlar degan hozir ko'pchilik artistlar tushunib turgan bo'ldi. Mashhurlar degan lekin biz aslida olimlarda tushunardik. O'sha olimlarimizda aytgan fikrlari, masalan, uchun Alisher Navoiy bobomizda gaplari bor. Yaxshi gapga o'sha bilasizlar, ilondan chiqar, yomon gapga pichoqdan chiqar, boshingga ne balo kelsa tilingdan ko'r. Ya'ni demoqchi bo'lganim shunaqa chiroyli sitatalarni, frazalarni deymizmi, endi sal ruslashib ketdi shu narsalarimiz. Shunaqa yaxshi so'zlarni qo'yib borishingiz mumkin. Men 2004-yillarda bir kanalda bilardim, Kontaktida. Kuniga 5 ta yangilik qo'yardi. Ertalab 5 ta shunaqa so'z chiqardi, abetda 5 ta shunaqa so'z i kechqurun shunaqa 5 ta so'zni qo'yardi. Demak, o'sha Al-Xorazmiy, Al-Biruniy, Al-Farobiy, Al-Ibn Sino, o'sha bobolarimiz ko'p, Amir Temur bobomiz bor, davomchilari boburiylar bor, shularni qisqasi so'zlaridan qo'yishingiz mumkin. Bu ham yosh avlodga foydali. Ular hozir kino bilan band bo'lib, go'yoki o'zimizdan olimlar chiqmagan deb hisoblaydi ko'pchiligi. Kinolar sabab o'sha Amerikaning ta'siri deyishimiz mumkin. Sizga ham foydali.
Bunaqa kanallarda ham promotor juda yaxshi bo'ladi. Navbatdagi kategoriyamiz, demak, bu kun statusi edi. Bu avval aytganim, statusa dunyo dedi-ku. Xuddi shunaqa kategoriya edi. Keyingi kategoriyamiz o'sha bu haftadagi saboqlarim deyishimiz mumkin. Ya'ni bu haftada siz erishgan yutuqlaringiz. Qanaqa yutuqlarga erishdingiz? Bu asosan studentlarga yarashadi. Misol uchun, bronz sistemani men o'rgandim. Buni o'rganishda mana shunaqa yangi narsalar qilsa, yengilroq o'rganasiz ekan, mana bunaqa yangi xatolarga yo'l qo'ymaysiz ekan deb olib borayotgan bo'lsangiz, kuzatib borayotgan studentlar ko'p bo'ladi. Bu albatta yuqorida aytayotgandek, o'zingizga bog'liq. Keyingi kategoriyamiz ham shunga yaqinroq. Ya'ni bu o'qituvchilarga aloqador, ya'ni mening eng yaxshi o'qituvchilar, o'quvchilarimni o'quvchilaringizda e'lon qilishingiz mumkin. Keyin bolalarni o'zlashtirishda muammolarni yoritib borayotgan bo'lsang, ota-onalar uchun bu juda qiziq. Endi hamma ota-ona uchun deyolmayman, lekin juda ko'p farosatli ota-onalar bor, kuzatib borayotgan, ya'ni farzandlarini yanada aqlliroq bo'lishi uchun yo'llar qidirayotganlari ham juda ko'p. Bu kanallardan promotor juda yaxshi bo'ladi. Masalan, uchun oilaviy kanallarni bilasizlar. Keyingi kategoriyamiz suyidi. Ikkalasini bittada hisoblayotganlarga hali men 10 talik deganim bilan bundan ortig'i bilan aytaman, xudo xolasa. Keyingisi texno kanal deyishimiz mumkin. Texno kanal o'sha hali yer yuzida chiqmagan mashinalar, samolyotlar haqida qilishingiz mumkin. Fan texnikaning eng yuqori yutuqlari haqida qilishingiz mumkin. Yoki masalan, telefonlar haqida qilishingiz mumkin yoki yuqorayotgan 3D printerlar haqida qilishingiz mumkin. Buni qarang, oldin oddiy krossovkalarda, perchatkalarda printerda chiqarardik yoki biron bir plastik jismlarda, printerlarga yoki biron qurilmalarga 3D printerda qilinardi. Hozir chiqli uylarda 3D printerda quryapti. Sochin Lego uylarini nazarda, Lego endi boshqa tema, Lego uylar boshqa tema, qisqasi shunaqa texnologiyani yutuqlari haqida qilishingiz mumkin. Bu videolarda qayta olaman deb turgan bo'lsangiz, sochin oddiy telefon haqida video qilmoqchi bo'lsangiz, AliExpressdan bemalol spokon yuklab olishingiz mumkin. Qisqasi o'sha o'zining istochnikidan bepul yuklab olishingiz mumkin. Nima uchun? Chunki unga tekin reklama bo'ladi, sizga esa kontentingizni yoritib, bemalol monetizatsiyani yoqib foydalanishingiz mumkin. Sizga ham foyda, unga ham foyda. Monetizatsiyani yoqishingizda muammo bo'lmaydigan ma'noda aytayapman. Keyin bu hozir aytayotgan kategoriyam yuqoridagi birinchi kategoriyamizga yaqin, ya'ni yangiliklar kanaliga boshqa davlat yangiliklari. Misol uchun, Amerikaga borish ko'pchilik xohlaydi, Amerikani o'rganib chiqa juda ham yaxshilab yangiliklarni kuzatadi. Shu narsani biroz siyosatni o'rganib, siyosat bilan qiziqib, yoritib berishlar mumkin. Misol uchun, ba'zi bir o'sha endi hammaning o'zining qiziqishi bor. Amerikada ham sochin biznes bilan shug'ullanayotgan, bu bor biznesga qiziqib qolganlar bilan o'sha yerda shug'ullanayotganlar uchun Trampni qolgani ma'qul. Nima uchun? Ularni nazarda kredit olish muammolarida qisqasi tadbirkorlikka juda katta imkoniyatlar berilgan biznesga Trampni davrida. Jo Bayden bo'lgan, hozir Jo Bayden bo'ldi bilasizlar. O'sha Jo Baydendan keyin nimalar bo'lishi, biznesda ko'p imkoniyatlar olib tashlanadimi deb, qisqasi imkoniyatlar cheklanadimi deb o'sha borgan immigrant biznesmenlarni ko'pi men ko'pchiligini kanalda ko'rdim, qisqasi xavotirda ekan. Tramp qolgani biznesga yaxshi. Qisqasi hammasining o'zi plus minusi bor, shunaqangi kategoriyalarda qisqasi yaxshilab o'rganib yoritishlar mumkin. Agar ingliz tilida qilayotgan bo'lsangiz, yuqorida aytib o'tganimdek, qisqasi 5 barobar ko'p pul olasizlar, kechmaganda promotorlarga 5 dollardan olasizlar, 1000 ta promotorga. Qisqasi ancha ko'proq pul topasizlar. Siyosatni biroz o'rganasizlar, o'rganishlarga hojat ham yo'q. Men aytayotgan kategoriyalarni shunchaki YouTube ga kirasiz. Shu kategoriyadagi siz yoritmoqchi bo'lgan yo'nalishdagi bir 10 ta videoni ko'rasiz. O'sha yerda ko'rganingizdek o'z dunyo qarashi shakllanadi. Asosan yaxshi tushunayotgan bo'lasiz. Hech kim orasini qorindan o'rgan tushmagan. Shunaqa qilib, qisqasi o'sha narsalarni o'rganib, boshqa mutaxassislar fikrini eshitib, shunga ko'ra o'zingizni xulosalaysiz, yoritishingiz mumkin. Misol uchun, immigrantlar uchun bu prezident yaxshi edi, aholi buni yaxshi deyapti va hokazo deb o'zingizni fikrlaringizni aytib yoritib berishingiz mumkin. Inglizcha yoritishlarni tavsiya qilardim. Har holda ko'proq pul topasizlar. Keyingi kategoriyamizga kelayotgan bo'lsak, bu aslida oxirgisi edi, artistlarning hayoti. Bu yerda men artistlarni maqtashlarni tavsiya qilmayman. Men ularda yer bermoqchiman, shunchaki bir ba'zi bir narsalar eslab qo'yinglar. Men kanalimda Какие девушки нравятся парням degan video bor. Shu videoni yaxshilab ko'ringlar. Bu o'sha keyinchalik video qilishlaringda sizlarga mancha ancha foyda beradi. Bu psixologiyaga oid i materiali qo'yishlaringdan tanlashlaringdan yordam beradi. Nimani taydirmayotganiga ta'sir qiladi mashina rus tilida. Xo'p, nima uchun buni aytayapman? E'tibor berayotgan bo'lsalaring, avvallari buni o'sha otalarimizdan so'rasalar bilmaganlar aytib berishadi. Artistlar o'sha ko'chada tomosha qo'yganda, ularga muxlislar konsert yoki o'sha tomoshasi yo'qsa, pomidor, sabzi, bodring xususida har xil qo'lda nima bo'lsa, karshiga otgan, ushlarni terib artistlar tirikchilik qilgan.
Hozir kunda biz ularni juda ko'tarib yubordik. Avvallar o'qituvchilar yuqorida edi, shuning hisobiga biz shu yutuqlarga erishgandik. Lekin biz davrimizda teskari qilib yubordik, aslida ulug'lar o'qituvchilar tushirib yubordi, ziyolilarni. Shuning hisobidan unda qanday buqqa botib o'tiribmiz. Uzru bor narsa bu. Televizorda qo'ysang ham, qisqasi hayot faqat siqilsang ham, xursand bo'lsang ham, zeriksang ham, hamma vaziyatda faqat ichish kerak, chekish kerakligi aslida o'rgatdi. Davlat katta rahbarlari ham kuzatayotgan bo'lsalar, biroq bir davlat misol uchun men yaqinda Putin haqida bir video ko'rib qoldim tasodifan. Internetda o'sha Putinni Xitoy davlati prezidenti bilan ko'rishganda ham ikkalasi aroq ichib o'tiribdi. Shu darajaga bordi. Bu artistlarning xizmatida sigaret aroqni hammaga moda qilib ko'rsatgan, chiroyli qilib ko'rsatgan bu artistlar bo'ladi. Shubha qilganlar televizorda qo'yinglar. Любой киноизда aroq sigaret bor. Qizlarning yengil tabiat bo'lib ketishiga ham o'sha televiziya sabab, artistlar sabab. Men turklarda iflos desam, o'zimiznikilar ulardan oshib tushadi degan. Ba'zi bir iflos kinolari bor ekan. Internetda qisqasi duch keldi bu narsalar ham. Menimcha ushbu yuqorida aytgan kategoriyalarimdan o'zlaringa kerakligini topib olasizlar. Keyingisi kutilmagan, misol uchun istoriyalar deyish mumkin. Misol uchun yosh bolalar ertagida qanday ishsa istoriyalar bor, misol uchun yolg'iz onani qanday yutuqqa erishganligi, misol uchun bu ham biznesga aloqador deyish mumkin, misol uchun Garri Potterda yozgan ayol boshda qanday ish qilgan edi, qanday yutuqlarga erishdi, yoki misol uchun ko'chada qolib ketgan yigit kutilmaganda qanday omadlarga erishdi, kutilmagan baxtlar, kutilmagan omad, faqat pozitiv yoritilgan yaxshi bo'ladi. Endi to'g'ri, ba'zi bir joylarda sabab bo'lish uchun yomon omillar ham yoritiladi, misol uchun kattalarga bo'lgan hurmat tuyg'uligan oqibatida nimalar bo'lganligi, misol uchun yoshligimizda bir toy chodig'i kino bo'lardi. O'sha har tomonli qisqasi har xil tarixlarni yoritish. Istoriya deydiku, rassказы. O'sha menimcha yaxshi tushundiring, shunaqangi kategoriya ham juda katta prosmotr bo'ladi. Iman minimalni oldim, yuqoridan aytdim, misol uchun o'sha yangilik haqida video qilib turganmisiz, 3 kun ichida 150 ming prosmotr o'tdi dedim. Men lekin 50 ming prosmotrni hisob qildim. Ya'ni o'sha 50 ming prosmotrni $100 olasiz dedim. Faqat 50 ming prosmotrga agar o'rtachasi $2 olay turgan bo'lsak, $5 emas, 50 sent emas, $2 olsak, $100 pul olasiz. I bularning hammasi xuddi shunday. Srednimi, siznimas minimalistni olyapman. I agar haftaga 3 ta video qilay turgan bo'lsangiz, sirasi emas, asta sekin 1-2 oydan keyin shu natijaga erishishingiz mumkin. Masalan, $1200 erishishingiz mumkin bir oyda spokoyna. Men $500 deb yana minimalistni oldim. Va albatta o'zingizda qo'llaringizda. Istoriyaga kelib turgan bo'lsak, qayta material olaman deb turganlarga, men aytayotgan hamma materiallarimni YouTube'dan olishlaring mumkin, Alexa'dan olishlaring mumkin, Google Chrome, Yandex'dan foydalanib hamma narsa topishlaring mumkin. O'sha boshqa istoriyalarni eshitasizlar, rus tilidagi, ingliz tilidagi. I shuni til bilsalaring inglizchada aytinglar. Bilmasalaring o'zbekchada pervod qilib aytishlaring mumkin, rus tilini bilay turganlar. Ikki ibratli hikoyalar to'liyotdi internetda. Bilmoqchi bo'lganim endi bu temaga men qiziqmaganman, shunchaki misol uchun rus tilidagilarda Adaklassikdan to'liq bu temalar YouTube'da qisqasi ko'rganman. Shunaqa har xil istoriyalar aytib beray turganlarda kanalda 500 ming, 1 million prosmotrlar bor kanallar juda ko'p. Misol uchun odamlar bir-biriga yordam berayotganligi haqida videolar qilayotgan bo'lsangiz, yaxshi bo'ladi istoriyalar. Yana misol uchun aytishimiz mumkin, bir-ikkitasini men eshitib qolgandim. O'sha bir qiz ko'chada qolib ketgan bo'ladi, ikki yigit borib yordam beradi-da. Ya'ni o'sha ko'radi, ko'chada qolib ketgan, onasi haydab yuborgan bo'ladi. Sabog'li joy shundaki, onasiga quloq solmasdan bir yigit bilan yurgan bo'ladi, yigit tashlab ketadi, qiz ko'chada qoladi, onasi qabul qilmaydi. Bu Rossiyada bo'lgan narsa, keyin qizni kvartiraga gaplashib, kvartirasini to'laydilar, kiyim olib beradilar, ishga joylashishga yordam beradi. Qisqasi qiz hayotini asta-sekin yo'lga qo'yadi. Yuqorida o'sha birinchi kategoriyada aytdim, xayriya kanal dedim. U yerda misol uchun amalda ko'rsatsangiz, bu yerda shunaqangi qilgan yaxshi ishlardan amalga oshirgan odamlar haqida aytib berishlaring mumkin demoqchiman. Ibratli bo'ladi har holda demoqchiman. Aslida hozir 11 ta bo'ldi. Ya'ni hammasi o'zingizning qo'lingizga bog'liq. Qidirib xohlasangiz topib olishingiz mumkin ekan. Keyin artistlar kategoriyasida boya to'xtalgan edim. Yana bir narsa qo'shimcha, bu o'sha yuqoridagi o'sha har xil mashinalar, sirmochaslar deganimga yana bir qo'shimcha o'sha artistlar kategoriyasidan birlashtirib, darakchiga o'xshash safsata gazetalarda ustidan kulishlari mumkin spokoyna. Darakchini muxbirlar so'zuru, prosta yulduzlarni hayotini yoritish kerak. Undan ko'ra olimlar hayotini yoritsalar xalqqa действительно foyda keltiradi. Palon artisti nima deb g'ibat qilayotgani, undan qanday narsalar umuman qiziq yo'q. Xalq tupurish kerak undan qanday narsalarga.
yoshlarga действительно o'rgansa bo'lay turgan narsalar kerak. Mana shunaqa narsalar orqasidan behayo narsalar ko'payib ketyapti. Artistlar hech qachon bir yaxshi narsa o'rgatmagan shu paytgacha xalqqa. Mana natijasini ko'rib turibmiz. Kreditni maqtab chiqadi. Hozir bizda hali bu darajaga yetishgan Yevropada misol uchun o'sha Ronaldolar, Shakiralar yoki misol uchun Rossiya yulduzlari kreditdan maqtaydi. Xalq muxlisi kredit oladi. Muxlis boqqa botib qoladi va artist esa protsentini olib yotaveradi. Reklama qilib bergani uchun. Farosatli odamlar hech qachon rasvo narsalarni reklama qilmaydi. Aytmoqchi bo'lganim. Ikkinchi misol uchun Vanga bashoratiga ishonib turgan ishegmaylarga ham qisqasi shunaqa narsalar yoritishlar mumkin. Kelajakda Allohdan o'sha g'oyibni Allohdan Alloh taolodan boshqa hech kim bilmagan, bilmaydi ham. Shunga o'xshash narsalarni nagli yoritib berib tushuntirib bera olay turgan bo'lsalar, misol uchun domlalarimiz yaxshi diniy tomondan tushuntirib beryapti. Sizlar misol uchun ilmiy tomondan agar dunyo qarashlaring yaxshi bo'lsa, ham diniy haqlaring bo'lsa, ya'ni diniy tushunchalaring bo'lsa, ham dunyoni yoritib berib, isbotlab bera olsalaring, voy zo'r gap yo'q. Shokolad dedi-ku. Qisqa shunaqa qanday yoritib berishlaring mumkin. Bugungi videomiz biroz uzilib ketdi, har holda men qisqaroq qilmoqchi edim. I kontent qilayotganingizda yana bir marta aytaman, farzandlaringizni islab qo'ying. Kelajakda qilgan yaxshi narsalar qilayotgan bo'lsangiz, xayriyaga oid, yaxshi narsalar, ibratli narsalar qilayotgan bo'lsangiz, farzandlaringiz faxrlanib o'sha ishingizni davom ettirishi mumkin. Yoki aksincha, qilgan ishingizdan uyalishi mumkin. Deyib biron-bir yo'ldan qaytarmoqchi bo'layotganingizda, o'zingiz pul uchun shunaqa qilgan ekansiz-ku desa, yuzingizga bir tarsak tushirgandan battar bo'ladi. Qaytara olmasligingiz ham mumkin. Ya'ni o'sha xudo biz qilgan yaxshi ishlarimizni ham, yomon ishlarimizni ham, eng yaxshi ko'rgan yaqinlarimizga qaytarishini ham bir takrorlab o'tmoqchi edim. Videoda unutgan narsalarim bo'lsa, balkim imkonim bo'lsa, bu yerda videoni o'zida yozib ketarman. Sizlarda qiynagan savollaring bo'lay turgan bo'lsa, qisqasi muammolar bo'lay turgan bo'lsa yozinglar. Keyin yana bir narsaga shu yerda qo'shimcha qilmoqchiman, ya'ni YouTube'da kanal qilish, video qilishga oid qisqa savollaringa javoblar avvalas kanalda bor. Qanday registratsiya ochish, YouTube'da qanday kanal ochish, buning uchun Google pochtangiz bo'lsa bo'ldi, sizda kanalingiz bor. Faqat login parolga o'xtatmang, sizdan chiqib ketmasin. Telefon raqam o'zingizga bo'lsin. Doimiy qolmay turgan damashni o'sha uyda turayotgan doim bitta telefon raqamni o'ylab qo'ying. Damashni degani o'sha uyda doim turayotgan onangizning telefoni bo'lishi mumkin. O'zingiz chetga ko'p chiqib turgan bo'lsangiz, shunaqa bitta nomerga o'zgartirib qo'ysangiz, qo'yib qo'ysangiz, xohlagan paytingiz do'stni tiklab olaverasiz. Xavfsizlik ikkinchi tarif himoyasini ham yoqib qo'ytirgan bo'lsangiz keyinchalik. Bular haqida o'sha YouTube'da qanday kanal ochish haqida kanalimizda videolar bor. Savollaringizga juda ko'p savollarga kanalda tayyor javoblar bor. Umid qilamanki, ushbu videomiz foydali bo'ldi. Nasib qilsa, keyingi videomizda shu yuqorida aytganimdek, 54,5 ming oshiq, bir kecha 54,5 ming dollardan oshiq pul topay turganlar haqida to'xtalamiz. Vaqt imkoniyatimga qarayman, ichkariroqdan tushuntirishga harakat qilaman. Agar vaqtim chegaralangan bo'lsa, shunchaki uzoqroqdan aytib ketaman, lekin bir narsani bilib qo'yinglar. Misol uchun, mana shu yerda choyxona biznesi mana shunda yurishadi deb turgan bo'lsa, qiziqqan odam, xohlagan odam kirib o'zirgan olishi mumkin. Xohlamagan odamga uni polni ichini tushuntirib berganing bilan, misol uchun ofitsiantga manchincha ish haqi berishing kerak, yuvchiga manchincha ish haqi berasan, ofitsiant misol uchun yarmi ertalab soat 7dan keladida, ertaroq ketadi ular, ertalab kelib tozalaydi bilan ta'minlaydi hamma joyda. Kechroq kelay turganlar kech ketadi, to mijozlarni eng oxirgi mijozlarni kuzatib yuboradi. Va hokazo deb polni ham izohlab tushuntirib berganingiz bilan qilish xohlamagan odamga quruq vaqtingiz ketgani qoladi. Qilaman deb turgan odam o'zi yo'nalish berib qo'ysangiz qiziqib o'rganib ketaveradi. Demoqchi bo'lganim, vaqtimga qarayman men. Balkim tashqaridan tushuntirib beraman, balkim ichkaridan tushuntirib beraman. Sizlarga qanchalik qiziqib bo'lishiga qarab. Umid qilamanki, videomiz foydali bo'ldi. Shunga o'xshash videolar ko'p bo'lishini xohlaganlar bildirib qo'yinglar o'zlaringizni, kanalga albatta obuna bo'linglar. Nasibsa inshaalloh navbatdagi videoda ko'rishguncha.